Bo'lmaysanmi tez tez? Ya oyim ishga yurib qoldilar. Давай tez yur, ketdi. Mana qara, lokatsiyani oldingmi? Mana lokatsiyani давно tashlab bergan. Voqliroq borish kerak, kimdir olib ketib qolmasin. Yana ненаход bo'lsa-chi? Ya, unaqa bo'lmaydi, ketdi. O'rtoq, agar o'shani o'xshatib olsa boru, ertalabgacha gagu. Ey, mashinangni ol. Ol mashinangni. Uzr okajon, bu yerdan mashina o'tadi deb o'ylamadim. Yandex edim, klientim tushsa ketaman. Mana qara, u Yandexda ishlayman, mashinani xohlagan joyingga qo'yasanmi? Chetroqqa ol, kirakash. Xo'p bo'ladi aka, hozir olib qo'yaman mashinani. Xo'p bo'ladi. Ko'p qoplamasdan ol tez tez mashinangni. O'tir, o'rtoq. Qoldirdik ya baribir. Bopladi. Salla. Qo'sallami? Nima sen ikkaloving yo'lingni topolmayapsan? Yechaman ochkiyingni. Tushaman. Aka, Tushasan. Aka, men taksi chaqiruvdim, klientman.